Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Adolatxon opa, siz bo'lasizmi? Ha, manman. Yaxshimisiz, salomatmisiz? Bezovta qilib qo'ymadikmi sizni? Yo'q, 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 rahmat, yaxshiman, Xudoga shukur, bezovta qilmadingiz. Avvalambor, bugungi qarshi olgan yoshingiz Allohimizga suyukli banda, Rasulimizga chin ummat bo'lgan shukronalik ayyom, tavallud kuningiz muborak bo'lsin. Rahmat, kattakon rahmat. Allohim inom etgan har bir kuningiz fayzu barokatga to'la bo'lsin. Kaftingizni ochib so'ragan barcha ezgu niyatlaringiz, go'zal istaklaringizga yaratgan Robbim sizni yetkazsin, ilohim. Rahmat, rahmat, kattakon. Ayni damda tabriklar va qutlovlar loyihasi kutilmagan qo'ng'iroqlar dasturi orqali siz bilan muloqotda bo'lib turibmiz. Aynan bugun yaqin bir insoningiz sizga atalgan tabriknomalarni, go'zal dil izhorlarni biz orqali sizga yetkazishni niyat qilgan ekanlar. Nima deb o'ylaysiz, qay bir yaqin insoningiz siz tomonga go'zal nomalarni, dilga yaqin dil nomalarini yo'llab qolgan bo'lishlari mumkin? Qaysi yaqin insoningiz? O'g'lim Abbosmi? Ukalarimmi? Kasbdoshlarimmikin? Sizga ozgina yordam berib yuboraman. Shogirdlaringiz, o'quvchilaringiz tomonidan qaysi o'quvchingiz deb o'ylaysiz? Qay bir o'quvchingiz sizni eslagan bo'lishlari? Komiljonmikan? Komiljon o'quvchim bo'lishi mumkin. Yana taxminlaringiz bormi? Komiljon, Adham, Zebo qizim bor. Keling, sizni qiynamaydi, o'zim ham yordamlasha qolay. Sizni qadrlaguvchi, ardoqlaguvchi shogirdlaringiz, o'quvchilaringiz nomidan Guljahon ismli o'quvchingiz Guljahon qizimmi? Tabriknomalarini yo'llagan ekanlar. Rahmat, rahmat, joni sog' bo'lsin. Ijozat bersangiz, mana shu mehribon insoningizni sizga atalgan dil nomalarini Alloh qodir qilguncha yetkazib bersam. Mayli, mayli, bemalol, rahmat kattakon. Assalomu alaykum, qadri baland qadrdonim, qadrli ustozim. Hayot yo'llarimizni ilm nuri ila yoritgan mehribon ustozim. Sizni bugungi ayyom tavallud topgan kuningiz bilan chin qalbimdan muborakbod etaman. Sizga yaratgan Robbim Rahmonimdan eng go'zal, eng chiroyli tilaklarni tilab qolaman. Ilohim umri joningiz uzun, tan joningiz sog' salomat bo'lsin. Umr yo'llaringiz shodon, baxtli va farovon bo'lsin. Allohim har bir kuningizni fayzli, barokatli qilsin. Fayzli, barokatli kunlaringizni safi bundan-da ko'p, bundan-da ziyoda bo'lsin. Biz shogirdlaringizga bergan bilimlaringiz uchun Allohim sizni ikki dunyo saodati bilan siylasin. Biz uchun sarflagan, ketqizgan vaqtlaringiz, bilimlaringiz qarzini uza olamanmi, yo'qmi bilmayman, ammo har bir yutuqlarimda sizning hissangiz borligiga ishonaman. Ustozim, siz kabi diyonatli, mehribon insonlarni yer yuzida ko'payishini xohlayman. Siz bizga nafaqat ustoz, balki chin odamiylik ramzidirsiz. Sizdan ko'p narsalarni o'rgandim, o'rnak oldim. Sizdek ustozni shogirdi ekanligimdan hamisha faxrlanaman. Sizni hayotimda uchratganim uchun, sizdek ustozni menga tuhfa aylagani uchun Allohimga behisob shukronalarim, hamd va sanolarim bo'lsin. Shu o'rinda sizni bu dunyoga keltirgan, voyaga yetkazgan, jamiyatga kerakli inson qilib kamol toptirgan, el-yurt koriga yaraydigan barkamol shaxs qilib o'stirgan ota-onangizga tashakkurlarim bo'lsin. Ilohim mana shu yaqin insonlaringiz bilan umra, haj safarlariga bormoqlikni, Baytullohni tavof aylab, Makka yu Madinani ziyorat qilmoqlikni Allohim nasib ro'za aylasin. Parvardigori olamim doimo sizni o'zi sevgan, o'zi suygan bandalari qatorida siylasin, ardoqlasin. Yaxshilarga hamroh qilsin-u, yomonlardan yiroq qilsin. Topayotgan halol daromadlaringizga Allohim barokatlar bersin. Bu aziz boshingiz sajdadan boshqa hech qayerda egilmasin. Dilingizdagi, qalbingizdagi nimaiki tilaklaringiz, niyatlaringiz bo'lsa, Allohim barchasiga sizni yetkazsin, ilohim. Har bir kuningiz mana shunday baxtlarga, shodiyona kunlarga boy bo'lsin. Allohim uyingizga nur, qalbingizga huzur, ishlaringizga omadlar ato aylayversin. Qarshi olgan yoshingiz sizga xayrli bo'lsin. Bundan-da go'zal yoshlarni qarshi oling, ustozim. Doimo chehrangiz quyoshdek kulsin, ko'zlaringiz quvonch mehrila to'lsin. Uzoq umr ko'ring, aziz ustozim, tavallud kuningiz muborak bo'lsin, deya mana shunday chiroyli go'zal tilaklarni yo'llab qolgan ekanlar. Rahmat kattakon Guljahon qizimga, sizga ham rahmat kattakon. Rahmat, tashakkur sizga ham. Biz ham mana shunday chiroyli tabriklarga qo'shilib qolamiz. Doimo mana shunday mehribon shogirdlaringiz, yaqin insonlaringiz ardog'ida yurmoqlikdan aslo charchamang deymiz. Aziz boshingiz omon bo'lsin, ayyomlarni yaxshi o'tkazib oling. Rahmat. Men ham Guljahon qizimga duolarimni tashlab berarsiz, u ham eshitsin. Meni yo'llarimni bersin Guljahon qizimga ham. O'zi sinfda ajralib turardi. Juda ham samimiy, tarbiyali, yaxshi insonlarning farzandi bo'lgan Guljahon qizim. Baxtli bo'lsin, shu turmush o'rtog'i bilan yaxshi hayot kechirsin. Farzandlarini ham xuddi o'ziga o'xshagan qilib tarbiyalab, shu farzandlari mana shu Guljahon qizimni kelajakda ko'klarga ko'taradigan, umra hajlarga olib boradigan, bilimlari, ilmlari ziyoda farzandlar bo'lsin. Ilohim, ilohim, aytganingiz kelsin. Hurmat qildi, Allohimni panohida bo'lsin. Hamisha Allohimni o'zi asrab, qo'llab-quvvatlab yursin. Allohning nazaridan hech qachon chetda qolmasin. Kattakon rahmatimni yetkazib tashlab berarsiz qizimga, rahmat. Xo'p bo'ladi, rahmat, tashakkur sizga ham. Sizga ham rahmat, kattakon sizga ham rahmat. Rahmat, ilohim 100 yoshlarda ham mana shunday shogirdlaringizdan tabriklar olib yuring ilohim deymiz. Kattakon rahmat. Ayyomlarni yaxshi o'tkazib oling, salomat bo'ling. Rahmat, sizga ham kelayotgan yangi yillaringiz muborak bo'lsin, ishlaringizga rivoj tilayman. Rahmat kattakon, salomat bo'ling. Hech qachon charchamang, ko'ngillarimizni xushnud qildingiz, baraka toping, rahmat. Chaqnab yulduzdek, quyosh yuzingizga nurlar ilgan kun. Dunyoga keldingiz siz qoshi ko'zdek, olamga baxt berib siz tug'ilgan kun. Omadlar ergashsin qadamingizdan, rahmatlar ergashsin qadamingizdan. Baxtdan sarmast ursin yuragingiz ham, gulu chechak unsin qadamingizda. Tug'ilgan kun, tug'ilgan kun, tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Tug'ilgan kun, tug'ilgan kun, tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Boshingiz chinordek bo'lsin, quvonchdan qaddingiz minordek bo'lsin. Do'stlarning bag'ridan ayrilmay sira, yaqinlar siz uchun tumordek bo'lsin. Mehringiz his qilib yashaymiz doim, Yaratgan asrasin sizni iloyim. Sevingim, seviling bo'lib chin sirdosh, baxtingizni butun qilsin Xudoyim. Sevingu seviling bo'lib chin sirdosh, baxtingizni butun qilsin Xudoyim. Tug'ilgan kun, tug'ilgan kun, tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Tug'ilgan kun, tug'ilgan kun, tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin.